Kimsiz? Men oddiy ajalman. Ajal? Ma, mana uni ol. Bu ildizni qaynatib suvini bemorga ichirsang, har qanday kasal darhol sog'ayib ketadi. Lekin shuni unutma. Agar men bemorni bosh tomonida turgan bo'lsamgina u sog'ayadi. Oyoq tomonida turgan bo'lsam, bilginki u meniki. Ming uringaning bilan befoyda. Janob tabib, onajonimizga yordam bering, iltimos. Yordam bering. Hammasi joyida bo'ladi. Yo'q. Janob tabib, iltimos yordam bering. Bor pulim shu xolos. Erimni saqlab qoling. Xo'jayin ko'pchilikka qasd bergandilar. Endi ololmay o'lib ketamanmi deb qo'rqayaptilar. Ularni qaytarib olishim kerak. Janob, uni ahvoli qalay? Shartimizni unutdingmi? Ildizni suvdan ber. Janob, u yashaydi. La'nat bo'lsin!